Siz ham parazitlardan aziyat chekyapsizmi? Siz, men va barchamiz parazit tashuvchisi hisoblanamiz. Parazitlar bizni ichagimizda yashab, biz yegan vitaminlar bilan oziqlanadi va o'zidan toksin shlaklar chiqaradi. Bu esa ichagimiz orqali qonga so'riladi va organlar funksiyasini sekin astalik bilan buzadi va surunkali kasalliklar, moddalar almashinuvi buzilishi va boshqa ko'plab kasalliklar kelib chiqadi. Xo'sh, nima qilish kerak? Parazitlarni o'ldirib bo'lmaydi. Chirigan parazit qonga so'rilib, yana organizmni zaharlaydi va butun tana yana qayta zaharlanadi. Coral Clubning Parashield programmasi parazitlarni har qanday turini organizmdan tirik holatda chiqishga majbur qiladi. O'simlik ekstraktlaridan olingan ushbu mahsulot nafaqat sizni parazitlardan tozalaydi, balki immunitetingizni mustahkamlab, sizni organlaringizni funksiyasini tiklaydi. Har qanday parazit turi bilan aziyat chekayotgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying.